Assalomu alaykum. Akajon, qayerdansiz? Qashqadaryodan. Qashqadaryodan qayerdan? Balandroq gapiring. Qashqadaryo Qamasidansiz, a? Prinsip ma'qul bo'ldimi? Narx navodan ko'nglingiz to'qmi? Rahmat, aka. Bundan 5-6 kun oldin amakingiz bolasi olgandi, keyin siz ham kelib oldingiz, ha, tayyor bor edi. Necha pulga oldingiz? 7,5 million. 7,5 millionga, ha? Mana ko'p klientlar so'raydi, necha pulga oldi, nima bo'ldi deb. Narx navodan hammasi чётко aka, chiroyli qilib berdikmi? Rahmat. Qashqadaryo, Surxondaryo, nima deysiz? Kelib olib ketaversiz, Samarqandga arzon ekan, yaxshi. Zo'rmi? Zo'r. Mana 1.30 ga 2 metr, 1.30 ga 2.30 qilib yasab berdik. Farkoplari o'zida bor ekan. Qora bo'lsin dedilar, shunaqa qilib taxlab berdik. 14 lik balon, bu bilan запаска si bir ketaveradigan qilib, amortizator ressor bor, shvilerda yasalgan. Mana Qashqadaryo 70. Kimga shunaqa prinsiplar kerak bo'lsa, Samarqand viloyati Jomboy tumanida bir мост, ikki мост tayyor prinsipimiz ham bor, tayyorlab ham beramiz. Mana Qashqadaryo, Surxondaryo aktiv bo'lib turibdi. Chiroyli qilib taxlab bonuslar qilib beryapmiz. Yanada bonuslar, aksiyalar qilib beramiz, xudo xolasa. Kelib bemalol olaverasizlar. Akajon, hammasi чётко mi? Rahmat. Mayli aka, yo'lingiz bo'lsa, yaxshi kunlarga ishlating. Mana ketdi. Qashqadaryo viloyatiga. Bemalol заказ qilaverasizlar. Размер i 1.30 ga 2.30. Mayli, sog' bo'ling.